Assalomu alaykum hammaga balidan salom bugun balidagi villamizni ilk bizani villamizni ilk uyimizni ko'rsataman bu uy biza 3 kunga olgan edik kelib dam olishga o'zimizga kelib olishga chunki biz bu yerga ko'chib kelganimiz uchun bir oylik 2 oylik yoki uch oylik uzoq muddatga endi villa qidirishimiz kerak bu esa bizani как бы birinchi bizani kutib olgan ah, villamiz manga juda yam yoqdi так boshlaymiz kelinglar eshigidan boshlaymiz bu yerda qaranglar har <laughs> kuni ertalab balidagi odamlar ertalab xudoga minnatdorchilik sifatida shu gulni chiroyli qilib yasab xudoga uh, как sovg'a qilishar ekan bularni shunaqa chiroyli культураsi bor ekan o'zini minnatdorchilikni shu orqali izhor so qilishar ekan bu hovlisi kichkinagina bo'lsa ham zatо basseyni katta basseynini suvi judayam iliq eng yoqimli iliq прям shunaqa yoqimli Ah, bu yoqda ikkita leжак bir xillari ertalab o'tirib bu yerda ish qildik ishladik r turmush o'rtog'im bu yerda mana bunaqa качелка faqat hozir kun soat 3 e issiq payt balida shuning uchun kachelkalar qaynoq и ikkinchi etaji ikki etajkali villa tepada bitta xona bor bitta vanna bor u uh, yerda bolalar uxlashadi давайте birinchi etajdan boshlaymiz Menga eng ko'p yoqqani mana bu ko'rinish qarang yam yashillikni ko'rib uyg'onamiz har kuni bu juda ham katta baxt ekan yam yashillikka ertalab uyg'onganingizda birinchi narsa ko'radigan narsangiz bu tabiat sof tabiat bo'lgani bu yerda завтрак qilamiz kichkinagina завтрак qiladigan joy ста bular sizga hali ovqat man narsalar tashab ketishdi. bilmaymanu ma lekin bi man qovurilgan narsada yegim kelmayapti shuning uchun yemadi hech kim и buyoqdan mana спальныйga kiraverish bor biza bu tarafdan kiramiz mana bu yerdan kiriladi и man bunaqa judayam katta bu buyoq'ga to'rttalamiz ham sig'amiz aslida biza bilganimizda uh, bitta этажi бронироваtь qilardik juda kattada прям man ko'rgan eng katta kalovatlardan bittasi to'rtta odam bemalol sig'adigan kelavat. bu yoqda xonasi masalan u bu o'rtacha deb aytolaman bundan chiroyli xonalar bor lekin bu baribir yaxshi ko'rib qoldik bu yorda narsalarimiz Tak. и bu yoqda vannasi qizim <laughs> e, aytgandik vannasi xonadan katta deydi o'ng tarafda mana bunaqa vanna narsalarga e'tibor bermanglar так и bu yoqda yana uzun xona oynasi bor salom tak i bu yoqda chap tarafda tualetchasi bu yerda dush asosiy dush qabul qilyapmiz vannasidan foydalanmadik и e, u yoqda bo'm bo'sh hech nima yo'q кухняga ko'chaga chiqadigan kichkina bunaqa joy bor bolalar sig'adigan hech kim ko'chaga chiqmaydi seyf таk bo'ldi endi ikkinchi etajga chiqamiz qizig'i shuki bu yoqda o'zigizdan o'ziz oyoq yalang yurginiz kelib qoladi balida man oyoq kiyim вообще kiygim kelmay qoldi shunaqa mazza qiladi oyog'igiz endi ikkinchi etajga chiqamiz так ikkinchi etaji ham ko'rinishi вид из окна rosa zo'r вид из окна deganim mana bu yerda otirib завтрак qilsa bo'ladi и mana shu go'zallikka qarama, qarab chiroyli chiroylia иbu yoqda ham mana shunaqa kattagina xonasi bor bu kalavot уже kichkinaroq no, но bari ham katta шкоф suv и mana bunaqa vannasi bor kichkina tualet va wow, vanna mana bunaqa narsalar bu yerdi даже ochmabmiz ham а, зубной щетка oi qiziqmayman chunki atellarda yumshoq beradida hozir qaranglar ha, mana bu yorda taroq ekan oq oh, taroq kichkina bu yoqda soqol oladigan ekan shunaqa eronyanman ochishni lekin rosa ko'p narsalar berilgan ekan qaramabman ham ancha bunaqa narsalarga oddiy qaraydigan bo'lib qolabman mana bu krem kamarga qarshi krem olib olish kerak mana bu iplar ninalar ochish qiyin ekanda ochib oç, ochib oç, o'tirardim yeah, ochiymi bu shapka для ванный soch qo'l bo'lmasligi uchun и bu voy voпрям sovg'alar давайте ochamiz har birini boshqa yo'qmi sovuni ham bor ekan так bo'pti ketdik hozir sovg'a ochamiz okay boshladik bu yoqda nima ekan andi bunaqa bu гостиница bu narxiga kelsak narxi 150 ellik dollar atrofida и mana bunaqa soqol oladigan berar ekan bitta agar buni ishlatsangiz ertasi kuni yana yangi beradi lekin biz ishlatmaganimizga bittasi turibdi bunaqa taroq voy mana зубной past shotka. va pastasi ham bor ekan rosa yumshoq mana bu ishlatib bo'lmaydi bir xil atellarda zo'rini beradi так а, bu yoqda krem bu krem bilasizlarmi nimaga mana bu kamar rasmi chizilgan kamarlar sizga атака qilishmaydi buni mana oyoqqa va qo'lga surish kerak atigi hamma yoqga ham surish shart emas mana shu narsa kerakli narsa olib ketamiz o'zimiz bilan buni yani buni olib qo'yamiz buni ochdim bu nima ekan a bu hozir ko'ramizsilar degan. quloq tozalaydigan buni ham Bir bir bo'ladi baribir kerak bo'lib qoladi telefonni tozalashga так bilasizlarmi quloq tozalash shart emas вредный bu наоборот probka qilib yuboradi qulog'ingizni tozalayversangiz shuning uchun tozalamaslikni tavsiya qilaman bu shapka paкеtoviy shapka и oxirgisi mana bu anaqa bo'lishi kerak ninalar bo'lishi kerak nina ip ko'raylikchiтак mana shu uchtasi qoladi mana bu narsalar kerak emas uni qoldiraman ortiqcha narsa nima qilaman uyda xullas yana bitta narsa aytmoqchi edim man ertalab mana shu yerda uyg'onib bitta video qilgandim ko'pchilikka yoquvdi chunki uyg'onib mana shutara balkonga chiqib yam yashil tabiatni ko'rish bu mani orzuyim edi yaqindagina amalga oshdi eshityapsizlarmi u yoqda bu tarafda katta basseyn bor <laughs> otelni basseyni hamma cho'miladigan basseyn u yerda qiz bolalari hozir cho'milyapti baqirib shabada bo'ldi hozir voy shunaqangi hansiraydigan bo'lib qoldim homiladorlikda mayli endi hansirab videolar olaveramiz villani daniyor qanaqa tanish his qildira oldimmi bu villaga minnatdorman E, biza bu joyga borsak birinchi boradigan joyimizni har doim pul ayamasdan eng yaxshisini tanlaymiz mayli ikki kun uch kunga pulimiz yetsa ham o'sha nimaga unaqa qilamiz a shanbada minnatdorman tabiatga nimaga unaqa qilaman chunki yaxshi birinchi kundan serobgarlikka o'rgansangiz уже uy qidiramiz uy qidirganingizda ham kamida shu villadaki uy qidirasizda kamida shu joydagi tozalikni xohlaysiz o'sha o'rgangan bo'lasiz и e, o'shanga yarasha eng zo'r eng zo'r uyni topasiz va narxi ham sizga mos mosini olasiz sababi siz o'zizga ruxsat berdingiz и e, butun borliq sizga xizmat qiladi sizni xohishingizni amalga oshirishga va o'sha villalar misol uchun boshqalar uchun qimmat bo'lsa ham yoki e, baland e, narxda sizga eng o'ziz uchun eng um, qulay narxda topiladi shuning uchun biza bu bilanni tanladik и e narxiga qaramadik uzoq yo'lda mazza qilib dam olib olish uchun havosiga kelsak balida balini hamma juda issiq deb aytadi lekin um, endi bilmadim man dekabr oyida eng issiq payti bo'larekan man kelmaganman dekabrda hozir mart oyida keldik и biza ataylab Ubud degan eng salqin joyni tanladik man misol uchun bu yoqda даже ertalablari ertalab i kechqurunlari salqin kunduzi o'zbekistondagi iyun oyidagi o'zbekiston havosini eslang mana shunaqa havo deb aytolaman misol uchun antaliyada borganimizda yuragimiz yomon bo'lib qolgan birinchi to'rt kun chunki antaliyaga avgust eng issiq paytida borganmizda shunaqa issiq kunduzi yurib bo'lmaydi iloji yo'q yurishni u bu yoqda unaqa emas birinchi kundan mazza qilib nafas olishingiz mumkin mana shu niy um, siqmaydi mana shu tarafdan комфортабельный lekin okeanga yaqin rayonlari bu rayonga qaraganda issiqroq deyishadi Biz oshanaqa rayonlarda aeroport birinchi uchib kelganimizda shunaqa joyga uchib keldikda dipnsar bu yoqdan bir soat yo'lda aeroport и u yoqda rostdan issiq edi bu yoqda ancha issiqroq edi lekin baribir ham комфorтно issiq qanaqa tushuntirsam ekan yurakni yomon qiladigan issiq emas ну issiq yoz bu yoqda o'n ikki oy yoz ну aytishdiki даже iyul iyun iyulda mana shu u salqin ham dae ertalab kechqurun dajе qanaqadir ham salqin bo'lar ekan ustigizga yangi uzun narsa kiyishingiz kerak bo'lar ekanda ozgina salqinlashar ekan yigirma gradusga chunki tog'li rayon o'rtasi tog'li rayoni tog'li joyga yaqin joydan olmoqchimiz uyimizni hozircha shu qanaqdii savolinglar bo'lsa aytinglar щ mana shunaqansirab bo'lsa ham mana shunaqa videolar yozaveraman aytmoqchimanki energiyam ko'p bo'lishini kutib o'tirmayman chunki bo'lishadigan shunaqa chiroyli narsalar ko'p orzuinglarga qalbinglardagi uh, xohishlarga ishoninglar fantastika deb o'ylashinglar mumkin lekin fantastika emas ekan uh, manga bu fantastika tuyulardi bu yerga ko'chishimiz yashashimiz lekin hozir уже už qarayapman uje bildimki hamma narsa hayolingizda bor narsa ular fantastika emas u narsa uh, yarata oladigan siz o'y hayolingiz bilan qalbingizda sevgingiz bilan yarataoladiga narsa bo'lar ekan har doim и man ishonaman endi hamma har bitta hayolimga kelgan orzuyimga yaxshi ko'raman har biringlarni minnatdorman mana shu videoni ko'rib bo'lganinglarga ko'rgan bo'lsanglar oxirigacha yozib qo'yinglar man bilay uzun videolar olishga qo'rqaman odamlar ko'rarmikan deb lekin agar oxirigacha ko'rganlar ko'p bo'lsa mana shunaqa uzun videolar olaveraman